Dunyo imoratlari ichida eng ulug'i maktab bo'lsa, kalomlarning eng ulug'i ilm va adabiyotdir. Mana 585 yildirki, Alisher Navoiy dunyoni o'z so'zi bilan hayratga solib kelmoqda. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish. El anga shafiqu mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulg'a tikondek oshiyon bo'lmas emish. U faqat shoir emas, u millat ruhining me'mori edi. Turkiy tilni taxtga ko'tarib, uning dovrug'ini dunyoga tanitdi. Tasavvur qiling, u 500 dan ortiq asar yozgan. G'azallar, dostonlar, tazkiralar. Besh xazina hamsa ishq, sadoqat, adolat va ilmning yuksak cho'qqisidir. Farhodning matonati, Laylining vafosi, bularning bari bizning ma'naviy ildizimizdir. Alisher Navoiy o'zbek adabiyotining asoschisi. U bizning faxrimiz, ma'naviyatimiz va tilimizdir. Navoiyni anglash o'zimizni anglash demakdir. U 1501-yilda vafot etganiga qaramay, uning adabiy merosi 585 yildirki biz bilan birga va u abadiy yashaydi.